İsmim Mahmud Ali, Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidanman. Hozirda bog'dorchilikni uzumchilik turi bilan shug'ullanyapmiz. Hozirda bizda uzumni 50 dan ortiq turlari bor. Biz bu turlarni chet davlatlardan olib kelganmiz, Xitoydan, Hindistondan, har xil davlatlardan keltirganmiz. Yer maydonimiz hozirda 70 gektarni tashkil etadi. Yoshligimizdan beri o'sha uzumni tagida yurib, ko'rib, ko'zlarimiz pishib, o'sha uzumga mehrimiz qo'yib bir kasbini o'rganganmiz. Oldin biz kichkina-kichkina maydonlarda uzumchilikni boshlaganmiz. 2 gektar, 3 gektar bo'lardi. Hozirga kelib mana 70 gektargacha uzum boqilyapmiz. Biz uzumchilikni o'sha parvarishini mart oylaridan boshlaymiz. O'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Payvand qilish qoidasi, omtey qoidasi bormi, ko'mish qoidasiga amal qilib, sifatli uzum yetishtiramiz. Yetishtirgan uzumlarimizni 80-90%dan ortiqrog'ini xorij davlatlariga eksport qilyapmiz. Oltiariq usulida har bir uzum navi yaxshi rivojlanadi. So'ritok usulida yetishtiramiz. Bu so'ritok usuli Oltiariq uslubiga kiradi. Uzumni yetishtirishda asosan ishchi kuchiga, keyin kimyoviy o'g'itlarga xarajat qilinadi. Lekin xarajati o'zini oqlaydi. Hozir gektariga 50-60 tonnadan uzum olamiz. Shu daromad esa 300 milliongacha bo'ladi. Bundan rasxodlarni chiqarib yuboradigan bo'lsa, 200-250 million sof foyda qoladi. O'zingiz cho'ntagingizga ham foyda, davlat eksportiga ham ancha foyda hissa qo'shgan bo'ladi. Kelajakdagi rejalarim uzumni eksport qilish bilan birgalikda o'sha uzumni qayta ishlamoqchiman. Buning uchun o'sha chet el hamkorlarimiz bilan birgalikda bir-birimiz bilan ilm almashib, bilim almashib, qayta ishlash jarayonlarini o'zimizga o'sha innovatsion texnologiyalarni olib kirmoqchimiz. Buning uchun men 1-2 yildan beri ingliz tilini ham o'rganib kelmoqdaman. Buni aytib o'tmoqchimanki, o'zimni tengdoshlarimga ham shu ish faoliyat turini tavsiya etaman. Har bir kasbni o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'lgandek, bu uzumchilikda ham o'ziga yarasha mashaqqati bor. Oldinga aniq maqsadlarni, rejalarni qo'yib ishni boshlasa, albatta baraka topadi, deb o'ylayman.